Men bugundan ishlamoqchiman. Siz bilan avval bir mahallada yashaganimiz menga yanada ishonch berdi. Yaxshi kelishdik. Bu qurilish materiallari menga yoqmayapti. Xavfliroqdek tuyulyapti. Agar sifatsiz uy qurib sotsak, bu to'g'rimi? Sen aralashma. Men o'zim bilaman.